بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له. Peygamberimiz صلى الله عليه وسلم ettiler ki dünya havlusu yok insan için havludur. وَمَالُ مَنْ لَا مَالَ لَهُ وَدُنْيَا مَالِ يُقْ إِنْسَانْ اُچُنْ مَالْدِرْ dediler. وَلَهَا يَجْمَعُ مَنْ لَا أَقْلَ لَهُ أَقْلَ اِنْ يُقْ إِنْسَانْ مَالَ دُنْيَانَ تُبْلَيْدِ جَمْلَيْدِ وَيَشْتَغِلُ بِشَهَوَاتِهَا مَنْ لَا فَهْمَ لَهُ وَفَهْمَ تُشُنْجَسِ يُقْ إِنْسَانْ dünyanı şehveti bilen şugullenedi, dünyanı hahış isteği bilen meşgul buladı dediler. Ve aleyha yahzenu men la ilme lehu ve ilmi yok insan dünyaya mahzun buladı dediler. Ve leha yahsudu men la lubbe lehu ve idraki yok insan dünya için yani akli yok insan dünyaya haset kıladı dediler. Ve leha yes'a men la yakine lehu qalbida xotirjamlik yo'q inson dunyoga sa'y harakat qiladi dedilar. Va an Jabir ibn Abdullah al-Ansoriy radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam annahu qol Jabir ibn Abdullah Ansoriy radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladiki payg'ambarimiz aytdilar: "Mazara Jibrilu ما زال جبرائيل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه يجعله وارثا." جبرائيل عليه السلام منجا قشن بارس دا وسيعت قلشليك وسيعت قلشليك بارس دا بردوان بولدكي حتى قشننا بز ميراس خور قلامس يعني أرتمزدن بنسا قالسا qolgan narsaga u merosxo'r bo'ladi, merosxo'r qo'shnini merosxo'r qilamiz deb o'ylab qoldim. Wa ma zala yusini bin nisa'i hatta zanantu annahu sayahrumu talaquhunna. Va ayollar borasida Jabroil alayhissalom menga vasiyat qilishlik borasida bardavom bo'ldiki, hattoki ayollarni taloq qilishlik harom bo'ladimikin deb o'ylab qoldim. Wa ma zala yusini bil mamlukina hatta zanantu annahu yaj'al lahum waqtan yu'taquna fihi. Va qullar borasida payg'ambar o'zatyaptilar, Jabroil alayhissalom menga qullar borasida vasiyat qilishlik borasida bardavom bo'ldiki, ya'ni ko'p vasiyat qildiki, hattoki qullar uchun bir vaqtni belgilaymiz. Va shu vaqtda ular ozod qilinadilar. Ya'ni qullar ozod qilinadigan bir vaqt qilamiz qullar uchun deb o'ylab qoldim. Va mazala yusini bisivaji hatta zanantu annahu faridatun. Va misvak borasida menga vasiyat qilishlik borasida bardavom bo'ldiki, misvak borasida juda ko'p nasihat vasiyat qildiki, hattoki u farzmikin deb o'ylab qoldim dedilar. وما زال يوصيني بالصلاة في الجماعة حتى ظننت أنه لا يقبل الله تعالى صلاة إلا في الجماعة. وجماعات بلن جبرائيل عليه السلام من جاء جماعات بلن نماز وقشلج بارس دا واسيات خلدكي دي عبد الله پیغمبر عليه السلام يعني كوب واسيات خلدكي حتى كي الله تعالى جماعات سيز نمازنا قبول قلميد مكين دي بأويلة بخالدم ندلر. وما زال يوصيني بقيام الليل حتى ظننت أنه لوما لا نوم إلا بالليل. هوب جبرائيل عليه السلام من جاء قيام الليل يعني تهجد نماز تند أخلا يندن كي إن ترب تهجد نماز أخشلج بارس من جاء واسيات خلش بردوان بلدكي كوب واسيات خلدكي حتى كي تند أيقو يوق مجند أهلا بقالدم dediler. وَمَا زَالَ يُوصِينِي بِذِكْرِ اللّٰهِ حَتَّى ظَنَنْتُ أَنَّهُ لَا يَنْفَعُ قَوْلٌ إِلَّا بِهِ. Ve Peygamberimiz aytyaptılar yana Cebrail aleyhisselam menge Allah Ta'ala'nın zikir kılıçlı ki orası vasiyat kılıçta berdavan buldu ki köp şunu vasiyat kıldı ki hatta ki Allah'ın zikirden başka bir
manfaat beradigan bir so'z yo'qmikin deb o'ylab qoldi. Ya'ni bir so'z manfaat bermaydiki, faqatgina manfaat beradigan so'z Allohning zikri ekan. Zikr bo'lsa kerak deb o'ylab qoldim dedilar. وقال النبي عليه السلام صلى الله عليه وسلم سبعة لا ينظر إليهم الخالق يوم القيامة ولا يزكيهم ويدخلهم النار. پیغمبر مزه تیپتلر یتته طائفه انسان بار اونجا الله تعالى قیامت کنه رحمت نظر بلن قرمیده و اولرنه اولرگه توغرلیکنه نسبتنه بیرمیده و اولرنه دوزخ که کرتده دیدلر. برنجسه الفاعل والمفعول به، برنجسه فاعل ومفعول به dedilar. Bundan murod erkak bilan erkakni yaqinlik qilishligi, ya'ni fa'il bu yaqinlik, erkakka yaqinlik qiluvchi, maf'ul bih bo'lsa bu yerda yaqinlik qilinuvchi erkak nazarda tutilyapti. Va wan-najihu biyadihi, ikkinchisi qo'liga yaqinlik qiluvchi, ya'ni qo'li bilan o'zini shahvatini qondirguvchi. Va uchinchisi vanatihul bahima, hayvonga yaqinlik qilguvchi. Va to'rtinchisi vanatihul mar'a min duburiha, ayolini orqasiga yaqinlik qilguvchi dedilar. Va yana vaja wal jami'u baynal mar'ati va ibnatiha, ayoli va shu ayolini qizini orasini jamlovchi, ya'ni vatida vati qilish, vati qilishlik borasida ayolini va shu ayolini qizini jamlovchi dedilar. Va yana vazzani bi halilati jarihi, qo'shnisini ayoliga, ayoli bilan zino qilguvchi dedilar. Va yana wal mu'zi jarahu hatta yal'anahu, va qo'shnisiga aziyat beruvchi, hattoki shu qo'shnisi aziyat beruvchi insonni la'nat aytadi, ya'ni uni zararga duo qiladi hattoki dedilar. Shu yetti toifa insonga xoliq, ya'ni Alloh taolo qiyomat kunida rahmat nazari bilan qaramaydi va ularga to'g'rilikni ham nisbatini bermaydi va ularni do'zaxga kiritadi dedilar. Va qala nabiy alayhi salam sallallohu alayhi vasallam, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ash-shuhada us-sab'atun siwal maqtul fi sabilillah." Allohni, Alloh taoloning yo'lida qatl qilinganlardan boshqa yana shahidlar bor, ular 7-tadir. Birinchisi avvaluhum, ularning birinchisi al-mabtun shahidun, qorni og'rib o'lgan shahiddir dedilar. Wal-ghariqu shahidun, g'arq bo'lib o'lgan shahiddir dedilar. Va sohibu zatil jambi shahidun dedilar, ya'ni o'pkasi kasal bo'lib o'lgan shahiddir dedilar. Val matuun shahidun, ya'ni taun kasali bilan o'lgan shahiddir dedilar. Taundan murod haligi vabo, vabo kasali bilan o'lgan shahiddir dedilar. Val hariqu shahidun, yonib o'lgan shahiddir dedilar. Val mayitu tahtal hadmi shahidun, va ustunni ostida qolib vafot etgan shahiddir dedilar. Val mar'atu allati matat anil viladati shahidun, ya'ni bola tug'yatib, bola tug'ishlikdan, ya'ni bola tug'yatib o'lgan ayol shahiddir dedilar. Ya'ni bola tug'ayotganda yoki bola tug'ayotganda o'lgan ayol ham shahiddir deb shu 7 toifa insonni payg'ambarimiz aytdilar. Bular shahidlar deyiladi, bular ham bular Alloh yo'lida o'ldirilganlardan boshqa shahidlar hisoblanadi. Va an ibn Abbos radhiyallohu anhuma, ibn Abbos radhiyallohu anhumadan rivoyat qilinadiki,
حق على العاقل أن يختار سبعا على سبع. Aql insonga haqdirki, yettita narsadan ko'ra afzal bilmoqligi. Ya'ni yettita narsaga ixtiyor qilmoqligi aql insonga haqdir dedilar. Birinchisi al-faqru al-ghina. Boylikni o'rniga faqirlikni ixtiyor qilmoqligi. والذل على العز عزيز لكن أرنجا خار لكن اختيار كل مقلج والتواضع على الكبر كبرنا أرنجا توازي لكن اختيار كل مقلج والجوع على الشبع توق لكن أرنجا آج لكن اختيار كل مقلج والغم على السرور خرسان لكن أرنجا غمنا اختيار كل مقلج والدون على المرتفع بلانت مرتبة كرة بست مرتبة اختيار قل مقلي والموت على الحياة حياة نورني يأول من اختيار قل مقلي أقل إنسان يا حق دور لازم بلادة حق دور ديان جابنا اتيان اجلر شو بلان يتلك بابتو ياد كينجي إن شاء الله سجدين بابتان مشلان هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.